To'rtta o'g'lim bor edi deydi. Qiz bolani deydi, shunaqa ham yaxshi ko'raman deydi. Xudodan deydi, yig'lab yurib Xudodan so'radim. Xudo qiz berdi. Yuz icha nogironlik qiz berdi deydi. O'smaydigan. Gapi yaxshi, tili yaxshi, yeb ichishi yaxshi-yu, bir og'rig'i bor, shu og'rig'i tufaylidan katta bo'lmadi deydi. 3 yasharligidan tili chiqishni boshladi. O'tirolmaydi, turolmaydi, lekin gapiradi. Shu darajadaki mehrini man shunday qiz bolani mehrini dedi domla, shu narsada bildimki deydi. Tishi chiqib qichyasa, akasi qo'lini nima qilsa tishlaydi, ayasi qo'lini nima qilsa tishlaydi. Dadasi siz ham qo'lingizni qulma qilib ko'ringchi desa, qo'limni qilsam manikini tishlamaydi deydi. Keyin e'tibor qilibman deydi, yig'lab turgan bo'lsa ham man kirib borsam yig'idan to'xtaydi deydi. Tili chiqayotganda bildimki, ayasiga aytar ekan, aya, aya, dadamga aytib qo'ymanglar, mani kasalimman derkan. Kasalligimni dadam bilmasin a derkan. Nimaga desa, o'ksinib qoladilar, xafa bo'lib qoladilar. A nima deb xafa bo'ladilar desa, mani qizim kasal ekan deb xafa bo'lib qoladilar-da. Hali tuzalaman, aya, hali tuzalaman, aya, ro'molchalarini yuvib beraman, paypoqlarini yuvib beraman. Didixon bo'ldi. 5 yashar bo'lganda, aya, aya, ha, menga ham ovqat qilishni o'rgating deydi. Ha, o'tirolmaysiz-u, turolmaysiz, yurolmaysiz-ku desa, o'rgatib qo'yavering. Nimaga desa, dadamga shirin ovqat